السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Shu kunlardagi vaziyatga muvofiq hamda hukumat ishlab chiqargan qonunni inobatga olgan holda odamlarni ro'paraga o'tirg'izib, ya'ni eshituvchilar yoki iqtido qilguvchilarni ro'paraga o'tirg'izib xutba qilishlik mumkin emas. Qonun doirasida bo'lgan holda qanchalik ruxsat berilgan bo'lsa, shunga ko'ra bu yerda masjidning o'zida xutba o'qish tashkil etilgan. Zero mening oldimda biror kishi o'tirgan bo'lsa yoki bo'lmasa, dunyoda baribir minglab, millionlab xutba eshituvchilar hozir mavjud. Biz ushbu birlikni saqlab turishimiz lozim. Yana duo ham qilib turishimiz zarurki, Alloh taolo vaziyatni yaxshilantirsin va bu vaboni ham uzoqlashtirsin. Masjidlarni oldingi ahvollariga yana qaytarib kelsin. Endi men xutba mavzusiga qaytaman. 2 hafta oldingi juma xutbasida Hazrat Talha ibn Ubaydulloh zikri davom etayotgan edi. U Jamal jangida shahid bo'lgan edi. Bu haqda keyingi juma namozida batafsil aytib beraman degan edim. Demak, bugun men Jamal jangi to'g'risida aytib beraman. Bunda Jamal jangiga nisbatan tug'iladigan ba'zi savollar javobi ham topiladi. Hazrat Umar roziyallohu anhu o'z vafotlaridan oldin xilofat borasida bir qo'mita tuzgan edilar. Bu haqda Sahih Buxoriyda qayd etilgan. Bir rivoyatning quyidagicha tafsilotlari uchraydi. Hazrat Umarning vafot etishi damlar yaqinlashganida odamlar u zotga: "Ey mu'minlar amiri, vasiyat qilib biror kishini o'rningizga xalifalikka qoldiring" deya murojaat qilganlarida u zot shunday dedilar: "Men bu ishga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafotlari oldida roziliklarini bildirgan o'sha kishilardan ko'ra haqliroq biror odamni topmadim. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda Hazrat Ali, Hazrat Usmon, Hazrat Zubayr, Hazrat Talha, Hazrat Sa'ad va Hazrat Abdurrahmon ibn Avfolarning nomlarini tilga olgan edilar. Shundan so'ng Hazrat Umar, Abdullah ibn Umar sizlar bilan birga bo'lib turadi, ammo xalifalikka uning hech qanday haqqi yo'q" dedilar. Go'yo u zot Abdullohga tasalli berish uchun aytganlar. Yana dedilar: "Agar xalifalik Sa'adga nasib etsa, bu Alloh taoloning irodasidir. Basharati nasib etmasa, qaysi biringiz ham xalifa bo'lsangiz, o'z ishingizdan unga suyaning. Men Sa'adni uning biron bir ishni bajarishiga qurbi yetmagan yoki biron xiyonat qilgani uchun vazifasini ozod etmagandim." Yana shunday dedilar: "Mening o'zimdan keyingi xalifaga qiladigan vasiyatim shuki, avvalgi muhojirlarning haq-huquqlarini e'tirof qilib, ularning izzat hurmatini joyiga qo'ysin. Madinaga va iymonini qalblariga joy etgan ansoriga yaxshilik qilsin. Ularning yaxshi ishlarini qabul aylab, yomonliklarini kechirsin. Men unga yana bunday vasiyat qilaman: shahar ahliga yaxshilik ko'rsatsin, chunki ular islom mol yig'uvchi va dushmanga qiron keltirguvchi bo'lib, ulardan rozi qilib ortiqcha mollarigina olinadi. Men unga yana bunday deb vasiyat qilaman: badaviylarga yaxshilik qilsin,
chunki ular arablarning ildizi va islom o'zagi bo'lib, ularning sarxil bo'lmagan mollaridan olib faqirlarga qaytariladi. Men unga yana bunday deb vasiyat qilaman: Alloh taolo va uning rasuli zimmasidagi, ya'ni zimmiylik bilan musulmonlar o'rtasida ahdnomaga vafo qilsin, zimmiylarni himoya aylasin, ularga toqatlari yetadigan yuknigina yuklasingizlar. U zot qabzi ruh bo'lganlaridan keyin ko'tarib olib chiqdik, yurib bordik. Abdulloh ibn Umar Hazrat Oysha radhiyallohu anhuga salom berdi va Umar ibn Xattob izn so'raydi dedi. Oysha radhiyallohu anhu uni kiritinglar dedilar. U kishi kiritildi. O'sha yerga ikki sahobiylarning yangi qo'yildi. Hazrat Umar radhiyallohu anhuni dafn etishdan bo'shagach, u zot nomlarini tilga olgan kishilar yig'ilishdi. Hazrati Abdurrahmon ibn Avf o'z ishingizni oralangizdagi bo'lgan 3 kishiga topshirib qo'yinglar dedi. Hazrati Zubayr: men o'z ixtiyorimni Abdurrahmon ibn Avfga topshiraman dedi. Hazrati Abdurrahmon Hazrati Ali hamda Hazrati Usmonga shunday dedi: sizlar ikkovingizdan kim bu ishdan voz kechsa, biz bu ishni unga topshirib qo'yamiz. Alloh taolo hamda islom uni kuzatuvchi bo'ladi. Ulardan Alloh taolo nazdida afzalroq bo'lgan kishi tanlab olindi. Bu gap ikkala Mo'safiddin tin oldirdi. Ya'ni ular hech qanday javob qaytarmadilar. So'ngra Hazrati Abdurrahmon: sizlar bu ishni menga topshirasizlarmi? Alloh taolo meni kuzatib turibdi. Kimki sizlardan afzalroq bo'lsa, uning nomini o'rtaga tashlashadi. Hech kamchilikka yo'l qo'ymayman dedi. Ular ikkalasi ma'qullik bildirganlarida Hazrati Abdurrahmon ular ikkalasidan birining qo'lidan ushlab yakka olib borib shunday dedi: siz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan qarindoshchilik aloqadasiz. Siz islomda tutgan maqom martabangiz o'zingizga ham ma'lum. Alloh taolo sizni kuzatuvchidir. Siz aytingchi, agar men sizni amir etib tayinlasam, har holda adolat qilasizmi? Va agar men Usmonni amir etib tayinlasam, siz uning gapiga quloq solasizmi? Va uning buyrug'iga bo'yin sinasizmi? So'ngra Hazrati Abdurrahmon ikkinchisini yakka olib borib, birinchisiga aytgan gaplarini takrorladi. Hazrati Abdurrahmon ular ikkalasidan puxta ahd olgach, Usmon, siz qo'lingizni ko'taring dedi va unga bayat qildi. Hazrati Ali ham unga bayat qildi. So'ngra uydagilar ichkariga kirib, ular ham bayat qilib olishdi. Bu rivoyat Buxoriyda qayd etilgan. Hazrati Muslim Ma'ud radhiyallohu anhu Hazrati Usmonning xalifa etib saylanishi voqealarini batafsil bayon etib shunday deydilar: Hazrati Umar radhiyallohu anhu jarohatlanganlarida o'zlarining oxirgi vaqt soati kelib qolganini sezib, 6 kishi borasida ular o'zlaridan birini xalifa etib saylab olinsinlar deya vasiyat qildilar. U 6 kishi Hazrat Usmon, Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahmon ibn Avf, Hazrat Sa'ad ibn Waqqas, Hazrat Zubayr va Hazrat Talhalar edi. Bundan tashqari Hazrat Abdulloh ibn Umarni ham maslahatlashish uchun bu guruhga qo'shdilar. Ammo uni xalifalikka haqli deb ko'rsatmadilar. Yana shunday vasiyat qildilarki, bu kishilarning barchasi uchun kun mobaynida qaror chiqarib olsinlar. Bu 3 kun uchun Suhaybni namozga imom etib tayinladilar va maslahatlashuv nazoratchiligini Miqod ibn Aswadga topshirib, shunday ko'rsatmalar berdilar: sizlar ularning barchasini bir joyga jamlab qaror chiqarishga majbur qiling va o'zingiz qilich olib eshikda soqchilik qilasiz. Qaysi biri borasida ularning barchasi ham fikr bo'lsalar, unga barchalari bayat qilsinlar. Agar birov uni inkor etsa, uni qatl etib qo'ying. Agar ikkala tomon 3 kishidan bo'lib, barobar bo'lib qolishsa, unda Abdulloh ibn Umar ulardan kimni tavsiya etsa, u xalifa bo'lsin. Agar uning qarorlariga ular rozi bo'lmasalar, unda Abdurrahmon ibn Avf kimni tavsiya etsa, u xalifa bo'lsin. Oxir oqibat chala sahoba kengashdilar. Zero o'sha payt Hazrati Talha Madinada emas edi, ammo hech qanday natija chiqmadi. Uzoq bahsdan so'ng Hazrati Abdurrahmon ibn Avf shunday dedi: ma'qul, kimki o'z nomini qaytarib olmoqchi bo'lsa, u gapirsin. Barchasi tin olib turishdi. Shunda Abdurrahmon ibn Avf eng birinchi men o'z nomimni qaytarib olaman dedi. So'ngra Hazrat Usmon ham shunday dedilar. Qolgan 2 kishi ham ana shunday qilishdi. Hazrat Ali sukut saqlab turdilar. Nihoyat u kishi Hazrat
Abdurrahmon ibn Avfdan siz qaror chiqarishda hech kimning tarafini olmaysiz deya ahd oldilar va barcha ish Hazrat Abdurrahmon ibn Avfga topshirildi. Hazrat Abdurrahmon ibn Avf 3 kun Madinada uyma-uy kirib, erkak va ayollardan kimning xalifa bo'lishi haqida so'rab chiqdi. Ularning barchasi biz Hazrat Usmonning xalifaligini ma'qul ko'ramiz dedilar. Chunonchi u Hazrat Usmonning haqqiga o'z qarorini e'lon qildi va u zot xalifa bo'ldilar. Hazrat Muslim Ma'ud turli tarix kitoblariga tayanib ushbu tafsilotlarni bayon etganlar. Sahih Buxoriyga yozilgan Sharh Fathul Borida yozilishicha, Hazrat Talha Hazrat Umar vasiyat qilgan paytda mavjud emas edi yoki u Hazrat Umar vafot etganlarida hozir bo'lgan bo'lish ehtimoli ham bor. Yana boshqa ko'z qarashga ko'ra u maqsadlashuv tugagandan so'ng kelgan. Yana bir rivoyatga ko'ra Hazrat Usmonga bayat qilganidan keyin hozir bo'lgan. Bu rivoyat to'g'riroq deb sanaladi. Qisqasi, Hazrat Usmon xalifa etib saylandilar. So'ngra bu tizim oldingidek yo'lga tushdi. Hazrat Usmon shahid bo'lganlarida barcha kishilar yugurib Hazrat Ali roziyallohu anhu tomon to'plandilar. Ular orasida sahobalar hamda tobiinlar bor edi. Ularning barchasi Ali mo'minlar amiridir deb aytayotgan edilar. Hattoki ular u zotning uyiga bordilar. Ular biz sizga bayat qilamiz. Siz qo'lingizni uzating. Zero siz eng haqli kishisiz dedilar. Hazrat Ali ularga shunday dedilar: bu sizlarning ishingiz emas. Bu ish Badrda qatnashgan sahobalarning ishidir. Ular kim haqida ma'qul bo'lsalar, u xalifa bo'ladi. Demak, Badrda qatnashgan barcha sahobalar Hazrati Alining xizmatlarida hozir bo'lib, biz sizdan ko'ra boshqa birovni bunga haqliroq deb bilmaymiz. Qo'lingizni uzating, biz sizga bayat qilamiz dedilar. Uzat roziyallohu anhu Talha bilan Zubayr qayerda deya so'radilar. Uzat roziyallohu anhu Hazrat Talha og'zaki bayat qildi. Quloqlariga qo'l qo'yib esa dastlab Hazrat Sa'ad bayat qildi. Hazrat Ali roziyallohu anhu bu ahvolni ko'rgach masjidga borib minbarga chiqdilar. U zot roziyallohu anhu oldilaridagi eng birinchi chiqqan va bayat qilgan kishi Hazrat Talha edi. Shundan so'ng Hazrat Zubayr va qolgan sahobalar Hazrat Aliga bayat qilishdi. Hazrat Talha, Hazrat Zubayr va Hazrat Oysha roziyallohu anhu Hazrat Aliga bayat qilganlarimi yoki yo'qmi? Buni Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu o'zlarining bir nutqlarida Hoja Kamoluddin sohibning ba'zi e'tirozlariga javob berayotib zikr etganlar. Buni bayon etish lozim. Shuning uchun men aytib bermoqdaman. Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu Hoja Kamoluddin sohibga qarata shunday deydilar: Zubayr, Talha hamda Hazrat Oysha roziyallohu anhuning bayat qilmaganliklarini siz o'zingizga dalil qilib olmang. Ular xilofatni inkor etmaganlar, balki Hazrat Usmon roziyallohu anhuning qotillari to'g'risida gap borgan. Men yana sizga aytib qo'yay, kimda kim sizga ular Hazrat Aliga bayat qilmaganlar deya aytgan bo'lsa, u noto'g'ri aytibdi. Hazrat Oysha roziyallohu anhu o'z xatolarini tan olgach Madinaga borib joylashib oldilar. Talha hamda Zubayr bayat qilmasdan turib vafot etmadilar. Chunonchi ba'zi havolalar qayd etiladi. Birinchi havola Hasoisul Kubroning 2-tomidan keltiriladi. Arabcha qismini o'qimayman, tarjimasini o'qib beraman. Hokimdan rivoyat qilinadi. Savr ibn Mujza menga shunday dedi: men Jamal voqeasi kuni Hazrat Talha yonidan o'tdim. O'sha payt Hazrat Talha jon talvasasida edi. U mendan qaysi guruhdan ekanligimni so'raganida, men Hazrat Amirul Mu'mininning Alining guruhidanman dedim. U dedi: qo'lingizni uzating toki men qo'lingizga bayat qilib olayin. Chunonchi u kishi mening qo'limga bayat qilganidan so'ng jonini egasiga topshirdi. Men kelib to'liq voqeani Hazrat Aliga aytib berdim. Hazrat Ali buni eshitib shunday dedilar: Allohu akbar. Alloh taolo payg'ambarining gaplarini naqadar rost bo'lib chiqdi. Alloh taolo Talhaning menga bayat qilmasdan turib jannatga kirmasligini xohladi. U ashara mubashara jannatga bashorat berilgan 10 kishilardan biri edi. Bir marta Hazrat Oysha roziyallohu anhu oldilarida Jamal jangi zikr etilganida u zot odamlar Jamal jangini zikr etishdimi deya so'raganlar. Shunda bittasi ha uni zikr etishdi dedi. Hazrat Oysha roziyallohu anhu shunday dedilar: koshki men ham o'sha kuni boshqa
o'tirgan kishilardek o'tiraversam edi. Men shu narsani ko'proq xohlardimki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan 10 nafar farzand ko'rsam edi va har bir farzand Abdurrahmon ibn Xoris ibn Hoshimdek bo'lsa edi. Yana Hazrat Talha va Hazrat Zubayr Ashari Mubashara, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jannat bashoratini bergan 10 kishidan bo'lishgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bashoratlarining haqqoniy bo'lishi turgan gap edi. Bundan tashqari ular qarshi chiqishdan voz kechib tavba qilgan edilar. Hazrati Usmonning shahidligi, Hazrati Alining bayati va Jamol jangini zikr etayotib, Hazrati Muslim Ma'ud shunday deydilar: qotillar guruhlari turli tomonga tarqalib ketishgan edi. Ular o'zlarining qilmishini bekitish uchun boshqalarni ayblardilar. Ular Hazrati Alining musulmonlardan bayat qabul qilganlarini bilganlarida u zotga ayib qo'yish uchun qulay fursat topishdi. To'g'ri, Hazrati Ali atroflarida Hazrati Usmon qotillaridan ba'zi kishilar to'planib olishgan edi. Shu bois munofiqlar unga tuhmat qilish uchun qulay fursat topishdi. Chunonchi ulardan Makka tomoniga borgan jamoa Hazrati Oyshani Hazrati Usmonning o'chini olish uchun jihad e'lon qilishga ko'ndirib olgan edilar. Xullas, Hazrati Oysha roziyallohu anhu buni e'lon qilib, sahobalarni o'zlariga yordam berish uchun chaqirdilar. Hazrati Talha hamda Hazrati Zubayr Hazrati Aliga Hazrati Usmon qotillaridan ilk fursatdayoq o'ch olasiz degan shart bilan bayat qilgan edilar. Ular ikkalasi ilk fursatdan qanaqa xulosa chiqargan bo'lsalar, u Hazrati Ali nazdida hikmatga qarshi edi. U zotning fikricha dastlab barcha viloyatlarda ma'muriyat o'z-o'ziga tushsin. Shundan so'ng qotillarni jazolashga e'tibor qaratilsin. Zero eng birinchi o'rindagi narsa islomni muhofaza qilishdir. Qotillardan o'ch olishdan kechikishdan hech qanday zarar yo'q. Shuningdek, qotillarni aniqlashda ham ixtilof bor edi. G'amgin yuz bilan Hazrati Ali oldilaridagi eng birinchi yetib borganlari islomda tarqoqli yuz berish ehtimollarini bildirardilar. Hazrati Ali tabiiy ravishda ularni fitna fasodini asoschilari deb o'ylamas edilar. Boshqa kishilar esa ulardan shubhalanardilar. Bu qarama-qarshilik bois Hazrati Talha va Zubayr ikkalasi Hazrati Ali o'z ahdiga vafo qilmadi. Zero biz bir shart qo'yib bayat qilgan edik deb o'ylashardi. Ularning fikricha Hazrati Ali shartni amalga oshirmadilar. Shuning uchun ular shar'an o'zlarini bayatdan chiqqan deb hisobladilar. Hazrati Oysha roziyallohu anhuning e'lonlari ularga yetib borganida ular ham Hazrati Oysha roziyallohu anhu guruhlariga borib qo'shilib oldilar. Ular barchasi birgalashib Basrga ketib qolishdi. Basra hokimi odamlarni ular bilan uchrashishga yo'l qo'ymadi. Ammo kishilar Talha hamda Zubayr faqat bir shartni qo'yib Hazrati Aliga bayat qilganlarini bilganlarida ko'pchilik ularga qo'shilib oldilar. Hazrati Ali roziyallohu anhu bu lashkar to'g'risida xabar topib, o'zlari ham bir lashkar tayyorlab Basra tomon yo'lga otlandilar. Basraga yetib borgach, u zot roziyallohu anhu bir odamni Hazrati Oysha, Talha va Zubayr tomon jo'natdilar. Bu kishi eng birinchi Hazrati Oysha xizmatlariga hozir bo'lib, u zotning qaysi iroda bilan kelganliklarini so'radilar. U zot bizning irodamiz faqat islohdir dedilar. Shundan keyin u kishi Talha hamda Zubayrni ham chaqirtirib ulardan sizlar ham o'sha sababdan jangga tayyorlandilaringizmi deb so'raganida ular ha biz aytgan sabablar tufayli tayyor bo'ldik dedilar. U kishi javoban shunday dedi: agar sizlarning maqsad muddoingiz isloh qilish bo'lsa, unda sizlar tutgan yo'l yo'riq to'g'ri emas. Buning natijasi fitna fasod bo'ladi. Mamlakatda hozirgi vaziyat shundayki, agar bir kishini qatl etsangiz, minglab kishilar uni qo'llaydilar. Agar biz ular bilan kurashsak, yanada ko'proq kishilar ularga yordam berish uchun tayyor bo'lib qolishadi. Demak, islohning yo'l yo'rig'i shuki, birinchi mamlakatning birdamligi ipiga tizib olaylik.
so'ngra fitnachiliklarni jazosini beramiz. Aks holda ushbu natijalik vaziyat birovni jazolash mamlakatda yanada fitna fasod qo'zg'atishdir. Hukumat o'rnashib olgandan so'ng ularni jazolaylik. Ular buni eshitgach shunday deyishdi: agar Hazrati Alining ko'z qarashlari shunday bo'lsa, unda u zot kelsinlar. Biz u zot bilan uchrashishga tayyormiz. Shunda u kishi Hazrati Aliga xabar yetkazdi va ikkala tomon elchilari bir-biri bilan uchrashdilar. Jang qilish to'g'ri emas, murosaga kelish kerak degan qaror chiqarildi. Bu xabar Hazrat Usmon qotillari, ya'ni Abdulloh ibn Sabo guruhidagi kishilarga yetganda, ular qattiq tashvishga tushib qoldilar. Ular maxfiy ravishda maslahatlashish uchun to'planishdi. Ular maslahatlashganlaridan so'ng shunday qaror chiqardilar: musulmonlarning o'zaro murosaga kelishi biz uchun qattiq ziyonga sababchi bo'ladi. Zero biz musulmonlar o'zaro uchrashib turgan paytga qadar Hazrati Usmonni qatl etish jazosidan saqlana olamiz. Agar ular murosaga kelib tinchlik o'rnatilib qolinsa, biz uchun hech o'rin qolmaydi. Shuning uchun qanday bo'lsa ham ularni murosaga yaqinlashtirmasligimiz lozim. Shu asnoda Hazrati Ali ham yetib keldilar. Uzot roziyallohu anhu yetib kelganlaridan so'ng ikkinchi kun Uzot va Hazrati Zubayr o'zaro uchrashdilar. Hazrati Ali unga shunday dedilar: siz men bilan jang qilish uchun lashkar tayyorlagansiz, ammo Alloh taolo huzurida taqdim etish uchun biror bir uzr ham topmadingiz. Sizlar nega o'z qo'llaringiz bilan jonlaringizni qiynoqqa solib xizmat qilgan islomni nobud qilish uchun shay bo'lib turibsizlar? Men sizlarning birodaringiz emasmanmi? Unda nima uchun ilgari bir-birining qonini to'kish harom hisoblanar edi, ammo endi halol hisoblanmoqdami? Agar biror yangi narsa paydo bo'lganida edi, unda boshqa gap. Agar biron yangi narsa paydo bo'lgan bo'lsa, u holda nega sizlar kurashmoqdasizlar? Hazrat Talha Hazrat Zubayr bilan birga edi. Hazrat Talha roziyallohu anhu shunday dedi: siz Hazrat Usmonni qatl etish uchun odamlarni undagansiz. Hazrat Ali: men Hazrat Usmonni qatl etishda ishtirok etgan kishilarni la'natlayman dedilar. So'ngra Hazrat Ali yana Hazrat Zubayrga shunday dedilar: siz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Xudoga qasamki, siz Ali bilan jang qilasiz va siz zolim bo'lasiz deya marhamat qilganlarini eslaysizmi? Buni eshitib Hazrat Zubayr o'z lashkari tomon qaytib ketdi. Yana Hazrat Ali bilan jang qilmaslikka qasam ichdi va o'z ijtihodida xatolikka yo'l qo'yganini tan oldi. Bu xabar lashkar bo'ylab tarqalgach, endi jang bo'lmaydi, balki sulh tuziladi degan xotirjamlik paydo bo'ldi. Ammo fitnachilar qattiq sarsimaga tushgan edi. Tun payti sulhga to'sqinlik qilish uchun shunday chora-tadbir ko'rildiki, ulardan Hazrati Ali bilan birga bo'lganlar Hazrati Oysha, Hazrati Talha va Hazrati Zubayr lashkarlariga tun payti to'satdan hujum qilishdi va ularning lashkarlaridagi fitnachilar Hazrati Alining lashkarlariga hujum qilishdi. Natijada katta shovqin-suron ko'tarildi. Har bir guruh ikkinchi guruh oldida aldadi deb o'yladi. Vaholanki darhaqiqat u Abdulloh ibn Sabo sheriklarining rejasi edi. Jang boshlanganida Hazrati Ali biron kishi Hazrati Oyshaga xabar yetkazsin, ehtimol Alloh taolo u zot orqali fitnani barham berar deya qichqirdilar. Chunonchi Hazrati Oyshaning tuyalari old tomonga olib kelindi. Ammo natija yanada keskinlashdi. Fitnachilar o'z rejalarini puchga chiqayotganini ko'rib, Hazrati Oyshaning tuyalariga o'q ota boshladi. Hazrati Oysha roziyallohu anhu: ey odamlar, jangni tark etinglar. Xudo taolo va hisob-kitob kunini eslanglar deya qichqira boshladilar. Ammo fitnachilar to'xtamay
muttassil uzat tuyalariga o'q otishni davom etdilar. Basraliklar Hazrat Oysha roziyallohu anhu lashkarlari bilan birga edilar. Ular Hazrati Ummul Mu'minin Hazrati Oyshaga nisbatan behurmatlikni ko'rib, qattiq g'azab o'tiga tushishdi. Qilichlarini olib, muxolif lashkarga hujum qildilar. Endi vaziyat shunday ediki, Hazrat Oysha roziyallohu anhuning tuyalari jang markaziga aylanib ketdi. Sahobalar hamda katta jasur kishilar u zotning atrofida to'planishdi. Ular birma-bir qatl etila boshlandi. Ammo ular tuyaning jilovini qo'ldan qo'yib yubormadilar. Hazrat Zubayr esa u jangda ishtirok etmay bir tomonga chiqib ketdi. Ammo bir zolim kishi uning orqasidan borib, u namoz o'qiyotganida shahid etdi. Hazrat Talha aynan jang maydonida fitnachilar qo'lidan o'ldirildi. Jang avjiga chiqqanida ba'zi kishilar Hazrat Oysha roziyallohu anhuni o'rtadan uzoqlashtirmagungacha jang tugamaydi deb o'ylashdi. Tuyaning oyoqlarini kesib tashlashdi va xavjni yerga tushirib qo'yishdi. Shunda oxir oqibat jang tugadi. Bu voqeani ko'rib, Hazrat Alining yuzlari g'am alam bilan qizarib ketdi. Ammo yuz bergan narsaga qarshi u zot hech chora ko'ra olmasdilar. Jang tuganidan so'ng qatl etilgan kishilar orasidan Hazrat Talhaning jasadi topilganida Hazrat Ali qattiq qayg'uga botdilar. Yuz bergan barcha voqealardan shu narsa aniq isbotlandiki, ushbu jangda sahobalarning hech qanday aloqalari yo'q edi. Ammo bu fitna ham Hazrat Usmonni qatl etgan kishilar tomonidan uyushtirilgan edi. Hazrat Talha hamda Hazrat Zubayr Hazrat Aliga bayat qilgan hollarda vafot etganlar. Zero ular o'z irodalaridan qaytgan hamda Hazrat Alini qo'llashga iqror bo'lgan edilar. Biroq ba'zi fitnachilar qo'lidan o'ldirildilar. Chunonchi Hazrat Ali ularning qotillarini la'natladilar. Yana bir joyda Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu Jamal jangi va Hazrat Talhaning shahidligini zikr etib shunday deydilar: Payg'ambarlar dunyoga kelganlarida ularning ilk kunlarida iymon keltirgan kishilarigina kiborlar hisoblanishadi. Har bir musulmon kishi biladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ng Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usmon, Hazrat Ali, Hazrat Talha, Hazrat Zubayr, Hazrat Abdurrahman ibn Avf, Hazrat Sa'ad va Hazrat Said kiborlar deb tushunilar edilar. Ularning kiborlari deb hisoblanishligi sabab ularning osoyishtalik va farovonchilikda yashashlari emas edi, balki ularning kiborlardan hisoblanishliklariga ularning din uchun biroq aziyatlar chekishganlari sabab edi. Hazrat Talha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ng ham hayot bo'lgan. Hazrat Usmon shahidligidan so'ng musulmonlarda ixtilof yuz bergan. Birinchi guruh Hazrat Usmonni qatl etuvchilardan o'ch olish kerak dedi. Mazkur guruhning boshliqlari Hazrat Talha, Hazrat Zubayr va Hazrat Oyshalar edi. Ikkinchi guruh esa musulmonlar tarqoqligidir. Kishi o'laveradi. Biz dastlab musulmonlarni to'plashimiz kerak, toki islomning shon shavkati o'rnatilsin. Biz keyinchalik ulardan o'ch olamiz deyishdi. Bu guruhning yetakchisi Hazrat Ali edilar. Bu qarama-qarshilik shu qadar avj oldiki, Hazrat Talha, Hazrat Zubayr va Hazrat Oysha roziyallohu anhu, Hazrat Ali roziyallohu anhu, Hazrat Usmonni shahid etgan kishilarga panoh bermoqchidir deb u zotni ayblashdi. Hazrat Ali esa bu kishilar islom manfaatiga qaraganda o'zlarining shaxsiy maqsad muddolarini ustun tutmoqdalar deb ularni aybladilar. Go'yo qarama-qarshilik o'z cho'qqisiga yetib bordi. So'ngra jang ham boshlandi. Bu jangda bir lashkarga Hazrat Oysha roziyallohu anhu qo'mondonlik qildilar. Hazrat Talha va Zubayr ham bu jangda qatnashganlar. Yuqorida zikr etilgandek, dastlab ular muxoliflar guruhiga qo'shilgan. So'ngra Hazrat Zubayr Hazrat Alining gaplarini eshitib ulardan ayrilib ketdi. Qolganlari ham sulhni istashdi. Ammo munofiqlar va fitnachilar fitnani qo'zg'atdilar. Natijada
ikkala guruh jangga kirib ketdilar. Ikkala guruh o'rtasida jang bo'layotganida bir sahoba Hazrat Talha oldiga kelib, unga: "Talha, esingizdami? Falon bir fursatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida o'tirgan edingiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: Talha, shunday bir vaqt keladiki, siz boshqa bir lashkarda bo'lasiz va Ali boshqa bir lashkarda bo'ladi. Ali haq ustida bo'ladi, siz esa xatolik ustida bo'lasiz", deya marhamat qilgan edilar, dedi. Hazrat Talha buni eshitib, ko'zlari ochilib ketdi. U esimga tushdi, dedi. So'ngra o'sha zahotiyoq lashkardan chiqib ketib qoldi. U jangni tark etib ketayotgan edi, toki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplari amalga oshsin. Shunda Hazrat Ali lashkarlardan bir baxti qaro askar Hazrati Talhaning orqasidan borib xanjar urib uni shahid etdi. Hazrat Ali roziyallohu anhu o'z o'rinlarida o'tirgan edilar. Qatl etgan kishi menga katta mukofot berildi deb o'ylab yugurib borib mo'minlar amiri Hazrat Aliga shunday dedi: "Men sizga dushmaningizni o'ligini xabar qilaman." Hazrat Ali: "Qaysi dushmanim?" deb so'raganlarida u: "Ey mo'minlar amiri, men Talhani o'ldirdim", dedi. Hazrat Ali unga shunday dedilar: "Ey inson, men ham sizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonidan qilgan bir bashoratni beraman. Siz do'zaxga tashlanasiz. Zero Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Talha o'tirganida men ham u yerda o'tirgan edim. Shunday degan edilar: "Ey Talha, siz bir marta haq va adolat uchun xorlikni ko'rasiz. Sizni bir kishi o'ldiradi, ammo Alloh taolo uni jahannamga tashlaydi." Bu jangda Hazrat Ali hamda Hazrat Talha va Zubayr lashkarlari bir-biriga ro'baro bo'lib saflanganlarida Hazrat Talha o'zini isbotlash uchun dalillar keltira boshladi. Bu voqea bir sahoba Hazrat Talhaga hadisni eslatgani va u kishi jangni tark etib ketganidan oldin yuz bergan. U kishi dalillarni keltirayotganida Hazrat Ali lashkardan bir kishi: "Ey qo'li cho'loq kishi, ovozingni o'chir", dedi. Hazrati Talhaning bir qo'li butunlay majruh bo'lib ishlamas edi. "Ey qo'li cho'loq bo'lgan kishi, uningni o'chir", deb aytgan kishiga Hazrati Talha shunday dedi: "Siz ey qo'li cho'loq kishi, uningni o'chir dedingiz, ammo siz bilasizmi, qo'lim qanday cho'loq bo'lgan?" Uhud jangi kuni musulmonlardan tarqoqlik yuz bergach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga faqat 12 kishi qolgan edi. Kofirlarning 3000 dan iborat lashkari bizni qurshab oldi. Ular 4 tala tomondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'q ota boshladi. Ularning fikricha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ldirilganlarida ish o'z yakuniga topardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzlari tomon o'q otayotgan edi. Shunda men o'z qo'lim bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzlarini oldini to'sdim. Kofir lashkarlarning barcha o'qlari mening qo'limga sanchildi. Hattoki mening qo'lim umuman ishdan chiqib majruh bo'lib qoldi. Ammo men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzlari oldida qo'limni qimirlatmadim. Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu yana bir joyda Jamal jangini zikr etayotib shunday deydilar: "Birov qo'li cho'loq kishi o'ldirildi" deganda bir sahoba bu so'zni eshitib shunday dedi: "Ey baxtiqaro kishi, sen uning qo'li qanday majruh bo'lganini bilasanmi?" Uhud jangi paytida bir tushunmovchilik bois sahobalar lashkari jang maydonidan qochib ketdi. Kofirlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga sanoqli kishilar qolganini ko'rib, taxminan 3000 dan iborat kofirlar lashkari 4 tala tomondan u zot yopirilishida yuzlab kamonchilar kamonlarini tortib o'z o'qlari bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzlarini nishonga oldilar, toki o'qlar yomg'ir bilan uni teshib o'tsin. O'sha payt Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlarini muhofaza qilish uchun turib olgan kishi Talha edi. Talha o'z qo'lini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzlari oldiga qalqon qilib oldi. Har bir otilgan o'q u zot sallallohu alayhi vasallamning yuzlariga tegmasdan Talhaning qo'liga sanchilardi. O'q kelib sanchilib turdi. Hattoki yaralar arzimagan yaralar bo'lib ketdi.
Jarohatlanganlarning ko'pligi tufayli Talha qo'lining mushklari ichidan chiqib, qo'li majruh bo'lib qolgan edi. Xullas, kimni sen haqoratlab qo'li cho'loq deyapsan? Uning majruh bo'lib qolishi shunday bir ne'matdirki, bizning har birimiz u ne'matga havas qilamiz. Robiy ibn Xirojdan rivoyat qilinadi. U dedi: Men Hazrat Ali oldilarida o'tirganimda Imron ibn Talha keldi. U Hazrat Aliga salom berdi. Hazrat Ali unga marhaba Imron ibn Talha, marhaba dedilar. Imron ibn Talha dedi: Ey mu'minlar amiri, siz menga marhaba deyapsiz. Vaholanki siz mening otamni o'ldirib, mol davlatlarini egallagansiz. Hazrat Ali dedilar: Sizning molingiz Baytul Molda turibdi. Ertalab uni olib ketasiz. Yana bir rivoyatga ko'ra, u zot roziyallohu anhu shunday dedilar: Men uni o'z tasarrufimga olgan edim, toki odamlar olib ketib qolmasinlar. Gap otangizni qatl etishim borasida ketsa, men umid qilamanki, men va otangiz Alloh taolo quyidagicha marhamat qilgan kishilardan bo'lamiz va biz ularning qalblaridagi bor gin qudratlarni chiqarib tashlaymiz. Ular do'st birodar bo'lib, taxtlarda ro'baro o'tirgan bo'ladilar. Al-Hijr surasi 48-oyat. Muhammad Ansoriy o'z otasidan rivoyat qilib shunday deydi: Jamal jangi kuni bir kishi Hazrat Ali oldilariga kelib, Talhaning qotiliga ichkariga kirish uchun ruxsat bersangiz dedi. Roviy deydi: Men Hazrat Alining ushbu qotiliga do'zax xabarini berib qo'yinglar deb aytayotganlarini eshitganman. Hazrat Ali Talha shahid bo'lganlarida Hazrat Ali roziyallohu anhu uni qatl etgan holda ko'rib, uning yuzidagi tuproqni arta boshladilar. Yana shunday dedilar: Ey Abu Muhammad, sizni osmon yulduzlari ostida tuproq bilan belanganingizni ko'rish men uchun o'ta og'ir botdi. Yana dedilar: Men Alloh taolo huzurida o'z kamchiliklarim hamda dard alamlarim uchun faryod qilaman. So'ngra Hazrat Talhaga rahmat duosini o'qib, koshki bugundan 20 yil oldin o'lib ketsam edi dedilar. Hazrat Ali va u zotning sheriklari ko'p yig'lashdi. Hazrat Ali bir martaba bir kishining quyidagicha bayt o'qiyotganini ko'rdilar. U shunday bir yigit ediki, o'zining boy badavlat hamda saxovatli bo'lgani holda do'stlari bilan birgalashib yashar edi va o'zining muhtojlik paytida ulardan ajralib turardi. Hazrat Ali bu bayt Abu Muhammad Talha ibn Ubaydullohga to'g'ri keladi. Alloh unga rahm qilsin dedilar. Shu yerda Hazrat Talha zikri yakunlaydi. Men hozirgi vaziyatga tegishli Hazrat Masih Maud alayhisalomning bir iqtiboslarini o'qib beraman. Bir marta u zot alayhisalom muftiy sohibga shunday dedilar: Uylarni yoriq tutinglar. Huzur bu so'zlarni o'lat vabosi tarqalgan kunlarda aytgan edilar. Uylarni nihoyatda pokiza tutinglar. Kiyimlarni ham pokiza tutish kerak. Bu kunlar o'ta og'ir kunlardir. Havo ham zaharlanib ketgan. Tozalikka rioya qilish sunnatdir. Qur'oni Karimda ham shunday marhamat qilingan. Va liboslaringni juda ko'p pokla va nopoklikdan butunlay chetla. Al-Maida surasi 5-6-oyat. U zot alayhisalom yana bir joyda shunday dedilar: Kimlarning shahar va qishloqlarida o'lat vabosi avj olgan bo'lsa, ular o'z shaharlarida boshqa joyga chiqmasinlar. O'z uylarini pokiza tutsinlar. Uylarini issiq tutsinlar va uning oldini olish uchun zarur bo'lgan chora-tadbirlarni ko'rsinlar. Eng muhim shuki, sidq dildan tavba qilsinlar. Pokiza o'zgarishni paydo qilib, Alloh taolo bilan sulh tutsinlar. Kechalari turib tahajjudda duo qilsinlar. So'ngra u zot alayhisalom dedilar: O'z holatidagi haqiqiy o'zgarishgina Alloh taoloning bu azobidan saqlay oladi. Alloh taolo har bir ahmadiyga kuch-quvvat bersinki, ular shu kunlarda duolarga ko'proq e'tibor qaratsinlar. Hukumat ko'rsatmalariga ham amal qilinglar.
uylarni pokiza tutinglar. Isiriq bilan uyni tutatish kerak. Bundan tashqari dettol va hokazo eritmalarni sepib turinglar. Alloh taolo barchaga fazl, marhamat va rahm qilsin. Xullas, shu kunlarda duolarga o'zgacha e'tibor qaratinglar. Alloh taolo barchaga buning uchun kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.